Assalomu alaykum, aziz adabiyot ixlosmandlari. Men benavo dilimga navo istab kelmishman, dardnok xasta jonimga davo istab kelmishman. Topay deya o'zimni kezdim qancha manzillar, o'zligim anglamoqqa ma'vo istab kelmishman. Karvon yo'ldan adashgay, magar sorbon bo'lmasa, tariqi ishq mulkiga abo istab kelmishman. Visol deya vodiylar uzra uchgan bir qushman, lisoni tayr degan humo istab kelmishman. Tangri meni majnuni shaydo qilib yuborgan, sahro kezib 5 asr Laylo istab kelmishman. Na topkim havolanib aslimga boq xok turob, bu ravzadan iforu havo istab kelmishman. So'z chamani ichra kim musallodir bu ko'ngil, duo aylab hazratdan duo istab kelmishman. Rahmat e'tiboringiz.